با همه‌لرزه حرمتلی خانوارمز منشی کاشانان مرکزیده بدرست خرسایل ادران بگیم بشکنه کن صحبه بسید مختبه بلند پیزیدتون خورمز چکره بدین نه ایتماز کیگران بگون ازرمه تولد ایانلار مختبه ازد کلین اصلاح مرکن بدرست خرسایل ادران تقریفون خورمز کلین مرکبه Yana bir bor, assalomu alaykum deb qolamiz. Yaxshimisiz? Kayfiyatlaringiz yaxshimi? Sizni bugungi shukronatimiz bilan, sizni bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklash maqsadida millionlab muxlislarning qalbiga sekin-asta o'zini o'rni bilan kirib kelayotgan mehribonimdan tabrik loyihasi sizni xonadoningizda. Sizni qarshingizda turganimizdan juda ham xursandmiz. Bugungi shukrona kuningiz muborak bo'lsin deb qolamiz. Bugungi mana shu tavallud ayyomingizga bizani jamlamiz a'zolar. Bizani komandamizni kim taklif qildi deb o'ylaysiz? Kimning taklifi bilan? Kimning tashabbusi bilan hozir qarshingizda turibmiz? Assalomu alaykum. Farzandlarim. Nechta farzandingiz bor? 3ta. Kimlar? Ismlaridan sana bering farzandlaringizni. Nazokat, Baxshilo, Mirzabek. 3ta farzandsiz. Qaysi farzandingiz sizni ko'proq yaxshi ko'radi? Hammasi. Qaysi farzandingiz ko'proq mehrlashadilar sizga? Hammasi. Bittalar bo'ladi-ku, alohida ajratib olgan. Qaysi bo'lasiz? Yuragi yaqini qaysi biri? O'g'lim Baxshilo-mi? Qolgan farzandlarchi? Ular ham. Farzandlarni baribir bir-biridan ayirib bilmalik, to'g'rimi? Bugun xursandchilik. Shukrona kuningizga bizani jamoamiz a'zolarini musofir yutgan qizingiz Nazokat opa boshchiligidan barcha farzandlar taklif qilishgan. Bitta qarsak chalib qo'yamiz farzandlarga tayyorlagan syurprizlariga. Bugun onajonimizni tavallud ayyomlarimiz. Bugun onajonimizni xursandchilik yaxshi kunlar ekan. Bugungi mana shu tavallud ayyomlarida biz farzandlarni onajonimizga bir qo'li rahmatimiz yetkazib, kayfiyatlarini ko'taringlar. Quvonch ulashinglar. Onajonimiz uchun hamma narsaga tayyormiz. Bir narsani so'rab qolamiz. Biz farzandlarni duo qilishdan charchamasalar, biz ham onajonimizga mana shunaqa quvonch ulashdan, kayfiyat ulashdan hech qachon charchamaymiz deb aytib farzandlar. Xursandmisiz? Xursandman. Rahmat. Rahmat. Bolalarim sizlarga. Kutinglaringiz nozo qilsin. Bundan ham ishlaringiz omadli bo'lsin. Xudo panohida asrasin bolalarimni. Rahmat. Necha xo'jayin? Maqtab o'pa? Xo'jayinimni ham. Bugun ertalab soat nechida uyg'ondingiz uyqudan? 5 ga. 5 ta uyg'onamiz. Qarang, hammamizni bayram kunlari, yaxshi kunlar yaqinlashgan sari, masalan, 2 kundan keyin hayit bayramini nishonlaymiz yoki ertaga tug'ilgan kunimni nishonlaymiz deb hammamizni xayrimiz aytadi, to'g'rimi? Sizni xayringizda nima narsa deb? Bugungi kun qanaqa bo'ladi deb o'ylaganmiz. Nima narsani o'ylaysiz bugun ertalab uyqudan uyg'ongandan keyin? Xursandmisiz? Xursandman. Biz ham bir narsadan xursand bo'ldik. Mehribon farzandlar tomonidan onajonlarga shunday mehr ko'rsatilgan ekan. Farzandlar tomonidan onajonlarga shunday e'tibor ko'rsatilgan ekan. Bundan buyog'iga hozir ismlar sanab o'tgan barcha farzandlaringiz bilan doimo faxrlanib, mag'rurlanib yurishingiz kerak. Tunlari bedod bo'lib aytgan allalaringizga. Turmush o'rtog'ingiz bilan birgalikda halol luqma terib, farzandlarimiz esin. Farzandlarimiz kiysin, mana shu farzandlar xalqimizga, oilamizga bir kerakli inson bo'lsin deb niyat qilib farzandlarni katta qilibsiz. Bugun farzandlarim niyat qilishibdi. Onajonimizni bugungi tavallud ayyomida bizni faqatgina bir kuni rahmatimiz yetkazing. Hayotlari shirin bo'lsin. Kelgusi hayotlari nevaralari jiyanlarga o'xshab totli bo'lsin deb farzandlar tomonidan ajoyib shirinlik tortib Zal ushbu sovg'amizni ham Guldiroz qarsaklar bilan topshirib qo'yamiz. Rahmat. Shu bilan birgalikda 3gacha sanab tabriklaymiz deb qutlab qo'yamiz. 1, 2, 3. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Tabriklaymiz.
Rahmat ota, keling yaqinroq, assalomu alaykum. Rahmat ota, chaqirib beringlar. Rahmat ota, qaysi kunlari Rahmat ota? Rossiyaga. O'xshi, Rossiyadalar. Mirzobek. Uzoqqa ketib qolmang, keling yaqinroq. Mirzobek, keling yoningga. Bu tomonga keling. Ko'rishib qo'yamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qanday bugun kayfiyatlar? Necha yoshga to'ldik bugun? 16 yoshda hozir. Qarang, qaysi tengdoshingizdan kam joyingiz bor deb o'ylaysiz? Yaqinlar, sinfdoshlar, do'stlar orasida qaysi birlardan o'rningiz yoki boshqa tomonga kam joyingiz bor? Eskina kam joyingiz bor. Bugun siz uchun yaqin bo'lgan oila a'zolaringiz. Onajoningizni tavallud ayyomlari ekan. Sizdan bugun qaysi gaplarni eshitamiz? Qaysi gaplar bilan bugun onajonimizga o'zimizni rahmatimizni aytib qo'yamiz? Masihni yaxshiroq bo'ladim. Yana endi bu kishi o'rgatgan gaplarni aytmang. Yuragimizdagi bor gaplarimiz bilan tabriklab qo'yaylikki, bu tomondan shovqinni eshitib, mahalla raisi bilan uchastkavoy kelsin. Baranzoy! Marhamat. Mana sizni yaxshiroq onajon. Bali, bitta qarz aytib qo'yamiz. Sizni yaxshiroq deb aytgan. Bağrımızı yan boz koyalımız mı? Arap diyor. Ya yonamın emgi. Arap onu emin çalışacağız. Telefon kararı okamız var mı Rıza Bey? Evet. Telefon kalıp bana bu tamonda iken. Bana bizden asosiyet taşkilaşlarımızdan biri Musa Uret Yürgen kızlar. Nazaka Topan'ı kameramızı yakala koyun. Assalamu aleyküm. Manzilda adashmadikmi? Rahmat, bachim dajonantu. Rahmat. Siam sog salomat bo'lish, bo'l salomat. Hozir navbatlar. Onajon, sizni yaxshi ko'raman deb aytding Nazoga topa. Baxmut shu. Sizlarga ham jamoamiz a'zolari nomidan o'zimizni minnatdorchimiz bildiramiz. Sizlar uchun yaqin bo'lgan oila a'zolaridan mana shunaqa mehr e'tibor ulashdan charchamadik. Katta rahmat. Bitta qarz aytib qo'yamiz qizlarni a'zoyib samimiy tilaklarga. Sobret yurgan farzandimiz nazarga topayotdilar. Biz farzandlarimiz sohbatsiz yuramiz. Mehmondorchilik qilamiz. Qayerda bo'lsa ham onajonimizni juda ham yaxshi ko'ramiz. Onajonimiz bahor faslida go'zal gullardek doimo ochilib turadi. Farzandlar tomonidan ajoyib guldastalar kelganimizda ushbu guldastamizni ham Guldiroz qarsaklar bilan Maqtab opaga topshirib qo'yamiz. Marhamat. Xursandmisiz? Nima gaplaringiz bor farzandlaringizga? Farzandlar hozir bizani mana bu kameralarimiz orqali kuzatadilar. Nima gaplaringiz bor? Rahmat. Onajon sizni yaxshi. Ha. Shu kishiga ham qat. Gamzan baqay. Hozir yana farzandingiz bilan telefon orqali bo'lmasa harakat qiling. Ovozimiz eshitilyaptimi sizga? Marhamat, sizlar ham bugun ajoyib samimiy tilaklar eshitmoqchimiz. Marhamat. Rahmat, Parsa görse biter. Rahmat.
Sizga ham jamoamiz a'zolari nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Siz ham qayerda bo'lsangiz, doimo sog'-salomat bo'lishga majbursiz. Rahmat. Mana sizni oldimmi? Bugun ushbu xonadonda ajoyib xursandchilik kuni. Tavallud ayyomi ekan. Yaqinlarimizda kimdan samimiy tilak eshitamiz? Oila a'zolari, qarindoshlar. Keling marhamat aziz mehmonlarimiz. Avvalambor, mehmonlar, opa-singillar, hammalaringiz xush kelibsizlar. Mana bugun ukajonim Mahtobjonni tavallud kunlari. Shunaqa tavallud kunlarni ko'pini ko'rsin, baxtli bo'lsin, bolalarning huzurini ko'rsin, doimo sog'lik, salomatlik bo'lsin. Nima niyati bo'lsa, iloyi niyatiga yetsin. Alloh sog'lik bersin. Qarsa chalib qo'yamiz bildirilgan samimiy tilaklarimizga. Yana kimdan eshitamiz o'yla a'zolari? Menga bering. Assalomu alaykum Ambajon. Iloyim 100 yoshlarga kiring. Xudo bergan umrlarni ko'ring. Farzandlaringizni boshiga sog' salomat. Iloyim tez to'ylarda xizmatda bo'laylik. Pozdravlayim vas, желаю вам счастья, удачи. Бог вам дам здоровья. Счастливой жизни, удачи вам. Bittingiz ham bo'lsin endi. I love you vas. Bitta qarsa aytib qo'yamiz. Jiyanlarimni ajoyib samimiy tilaklariga. Rahmat. Xo'p, siz ham bugun qasiyatdan eshitamiz. Assalomu alaykum. Mahdami. Tabrik qilamiz. Assalomu alaykum. Ro'zlar tabrik qilamiz. Hammaga. Alo. Shoshmang. Shu singlimni ham manga bir shu tavallud kuni telefon manga bir muborak bo'lsin. Qabul bergan kunimni ko'rsin loyim. Bolalarni baxtiga Alloh sog' salomat bo'lsin. Nima niyat qilgan bo'lsa niyatlarga yetsin. Alloh omad to'ylar bo'lsin. Shularni xizmatiga biz rahmat sizlarga. Qarsa chalib qo'yamiz bildirilgan tilaklarga. Buyurun, assalamu aleyküm ya Rabbi Bey. Sizin kızınız biraz da, doğru mu? Sizden ama gel ruhsat verseniz, acayip samimi tülayla geçmişsiniz. Bana şu, bu canımızın yoşlarına kırışını niyetle gene bir tek karsak çalıp koyar mısın? Tartamadı bu can. Ya kırmışlar. Hoş mu bu akşama? Hamizalin derar deniyam mür aşağıda huzuri baca hoşa bilat bakçe kam. La bera a bera. Kınokkan bostu da, kınokkan bostu da. Bak ne akşama adam motu. Kınokkan bostu da. Ham ne kaç baca ham. A böyle indi ama. Ham ne kaç tam rode diler sırasında bak ne akşama. Kalonu maydi ham ne kaç mu akva. Korotan bağım madde bakçe. Bak ne akşama adam. Ben bakçe kam ham paka yakum örnek rad. Hama bak kursan bir katı kazan. Rezom oyluyum. Baxtli o'xshab qolgan bunda. Rahmat. Qarsa qilib qo'yamiz bu yo'rimizni bildirgan tilaklarga. Shukrlanmaganlikda bugungi xursandchilik kunida kayfiyatini ko'tarish maqsadida ajoyib ikkita ayiq palovlarimizni kiyamiz. Kelinglar hammalaringizni ayiq palovlar bilan raqsga tayyor qilamiz.